Dasturimiz davom etadi. Xalqaro kurash instituti hamda xalqaro kurash assotsiatsiyasi tomonidan Dubay shahrida joylashgan Courtyard Merritt mehmonxonasida xalqaro kurash hakamlik seminari tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Mazkur seminarda Saudi Arabistoni, Kuvayt, Misr, Eron va boshqa Osiyo hamda G'arbiy mintaqa davlatlarining 20 dan ortiq hakam va mutaxassislari ishtirok etishdi. Seminarda so'zga chiqqanlar prezidentimiz tomonidan kurashni jahon miqyosida keng ommalashtirish va rivojlantirish hamda yaqin kelajakda Olimpiada o'yinlari dasturiga kiritish borasida amalga oshirilayotgan ishlarga ham alohida to'xtalib o'tishdi. O'zbek milliy kurashini yaqindan Dubaydan seminar o'tkazdi. G'arbiy Osiyodan kurashi, milliy kurashidan Uzbek Koreyalik hakamni Uzbek tilli kapırıp Osiyo hakamları odamları kallol, yonboş, çalla Uzbek tilli urgandı. Kı Uzbek millik kurashını uçi yarım illik hamma dünyaya keti yaptı. Hozir Asiya uyinga kılgen International Kurash Institute nomidan hozir seminar qildi, hammasi zo'r bo'ldi, hammasi xursand bo'ldi. Kalol, yonbosh, challa, tambe, takki, qirom qilib tazim bo'lib hammasi urgandi. Shu so'zlari hozir dunyoga ketadi. Biz 130 ta davlatdan urgan yapti. Hozir Arabistondan ham yangi federatsiya ochyapti. Yana Dubay ham Yana Pushka joyidan hozircha G'arbiydan 2-3 ta davlatdan hozir yangi federatsiya ochyapti kurashi. Shuning uchun ulari ham qiziqarib O'zbekdan kelib, o'zi hozir 2 kun faqat seminar qildimda, 2 kun seminar qilib, juda kurashiga qiziqaribdi. Bugungi kunda 130 dan ortiq davlatlarda kurash federatsiyalari faoliyat olib bormoqda. Xalqaro kurash assotsiatsiyasining maqsadi esa har bir federatsiya uchun jahon talablariga javob bera oladigan hakamlar va mutaxassislarni tayyorlashdir. 2 kun davom etgan o'quv treninglarida ham aynan shu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Seminar yakunida ishtirokchilarga xalqaro kurash assotsiatsiyasi tomonidan sertifikatlar taqdim etildi. Bu kabi seminarlar esa kelgusida ham davomli tarzda tashkil etilishi rejalashtirilgan. Siz yangiliklar dasturi bilan tanishdingiz. O'zbekiston 24 telekanalini kuzatishda davom eting. Keyingi soatlarda ko'rishguncha salomat.